Voy, haromdan bo'lgalim. Qilganim ko'tingga tiqding! Qilganim ko'tingga tiqding! K Ra No Vi Rus Koronavirus Apteka. Asan devorga siyonmaysan. Ye, tavba qilim, astag'firullah, jamunchalik xo'rlab yormanglar. Bu videodan keyin qasma-qasiga devorga siyadigan qizlar ham chiqib ketishi mumkin. Bu endi ochalik. Qatga borasiz aka? Qaysi tomon? Qushbegi. O'tiring, ketdik. Sizga toshmi yoki gul kerak? Siz yo'qdan kechdingiz, demak pul kerak. Mana endi so'rang, qancha pul kerak? Meni kambag'alni qiz bermaganlar. Shahlola tomonga to'y kuni qo'yib beruvdik. Men tushundim nima uchunligini. Nima uchun? Qizlar ketib qolganligini bilmasligi uchun. Kulma xotining ustuna. Кстати, салам алейкум, довбойобы. Салам алейкум, все, не мешай нам, мы крысу выкурим. Не останавливайся, брателло. Ебать ты, Рауль, то и было крыса, ты. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Узбекистан. По вашим просьбам этот флаг для вас. Мне довелось много узнать о вашей прекрасной стране. И у меня очень много друзей оттуда. У вас прекрасная культура, и вы тоже очень сильная и крепкая нация. Надеюсь, я там однажды окажусь. Ha, bilasan-ku, oxir maqsadimga erishdim. Oldim shu telefonni, bilasan-ku. Aka, uzr, Nextga yo'lni ko'rsatib bora olasizmi? Nextgami? Nextga qara ukam. Hozir to'g'riga yurasan, keyin o'ngga burilasan, shu to'g'ri yurganingdan keyin shu yerda domla keladi, domladan old tutib turib, keyin chapga yursang Nextga chiqasan. Tushundingmi? Ey, ukajonim, shunaqa telefonni ham selfi qiladimi? Mana bunaqa telefonni selfi qiladi ukajonim. Kelib rasmga olib qo'y. Yo'q, aka. Zo'r chiqdi, to'tkazib olsam maylimi? Ukajonim, iPhone bu, iPhone. Aka, salom alaykum. Yandex taksimi? Ha, Yandex taksi. Hamza metroga, aka. Bo'ldi, aka, o'tiring. Bo'ldi, aka, yetib keldi. Yetib keldimi, aka? Ha. iPhone'dan klikdan to'lasa bo'ladimi, aka? Aka, qarang, mana amidlarni bir tekis qilib chizasiz. Mana bu yog'ini нулевкада qirasiz, kalta qilib. Yaltirab turishi kerak. Kantovkasini ham tekis qilib qo'yasiz. Tushundingiz, aka? Aka, telefonni qo'yib qo'yib, qo'lingizda ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Ha, uzr, aka. Let's go. No masterpiece. Qani, do'yt bormi o'zbeklar? Nomer 1. Do'ytni kutib qolaman. Qattasizlar o'zbeklar, O'zbekiston gazini bos. Isn't it lovely? So shine.